svati filmi Madhuri filmografiyasidagi 3 film bo'lib uni rejissyor kranti kumar suratga olgan bu film art house janriga mansub bo'lib hindistonda parallel kino deb ham yuritiladi filmda Madhuridan tashqari asosiy rollarni minakshishshadri shashikapur Tagore, Vinod mehra Akbar Khan va sarika ijro qilgan filmga musiqani lakshmikan perilal dueti bastalagan svati film sevimli insonni tashlab ketgach qizini yolg'iz katta qilishga majbur bo'lgan baxtsiz ayol sharda haqida uning qizi svati benikoh tug'ilgani uchun odamlarning haqorat va kamsitishlariga uchraydi u onasini hurmatsizlashlariga haqoratlashlariga toqat qila olmaydi. doim uni himoya qiladi ammo odamlar uni tushunishmaydi taqdir uni Ram Mohan bilan uchrashtiradi aynan u svatiga onasining hali baxtli bo'lishga turmushga chiqishga haqli ekanligini anglatadi svati onasini u bilan bitta kasalxonada ishlaydigan doktorga turmushga chiqishga ko'ndiradi doktor, doktor yaxshi inson uning anandiy degan bo'yi yetgan qizi bor anandi sharda qiyofasida o'z onasini topgandek sevinadi ammo shardaning o'z qizidan uzoqlashishiga sabab bo'ladi bu orada svati boshqa qiyinchilikka duch keladi matxuri bu filmda erka biroz xudbin qiz rolini o'ynagan svatida suratga tushganda u atigi o'n to'qqiz yoshda bo'lgan